Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dunyo ahli Ebola balosidan vahimada. Shu kungacha 4000 dan oshiq odam halok bo'ldi, asosan Afrika davlatlarida. Amerikada ham o'lganlar bor. Bir necha bemor hozir bu xavfli kasallik bilan olishmoqda. Epidemiyaning oldini olish uchun nima qilish kerak? Davlatlar hozir o'ziga shu savolni bermoqda. Ebola epidemiyasining oldini olish hozir oq uy uchun dolzarb masala bo'lib turibdi. Kasalxonalar bu kasallikka qarshi kurashga qanchalik tayyor deya so'raydi prezident Barak Obama mutasaddilardan. Texas shtatida bu xavfli virusni yuqtirgani aniqlangan tibbiy xodimlar Dallas shahrida yashaydi. Ular bilan aloqada bo'lgan odamlar vahimada va tekshiruv ostida. Stopping Ebola. Ebolani to'xtatish juda qiyin. Uning oldini olishga harakat qilyapmiz. Lekin bitta odam yuqtirsa ham bu juda katta fojia. Biroq vahima yechim emas. Tibbiyot xodimlari virusni qanday yuqtirgani aniq emas. Bemorga qaraganida muayyan tartibga rioya qilganmi yoki yo'q bu mavhum. Kasalxonalardagi qoidalar, muolaja jarayoni Ebolaga qarshi qanchalik o'zgartirilishi kerak. Mana shu masala hozir qizg'in muhokamada. Yaqin kelajakda yangi bemorlar aniqlanishi ehtimoldan xoli emas, deydi Tom Frieden. People on the front lines. Shifokorlar, hamshiralar hayoti xavf ostida, chunki ular kasallik bilan yuzma-yuz. Virus insoniyat dushmani va bunisi, ya'ni Ebola juda xavfli turi. Uni yengish yo'llarini esa endi bilamiz va o'rganamiz. Harakatni kuchaytiramiz. AQShga Afrika g'arbidan uchib kelayotgan odamlar hozir aeroportlarda maxsus tekshiruvdan o'tyapti. Lekin Kongress a'zolari nazarida buning o'zi yetmaydi. Respublikachi qonunchi Michael McCall dunyoning bu davlatlari uchun AQShga viza berishni to'xtatish kerak deb hisoblaydi. Amerika xalqi tabiiyki qo'rquvda. Ebola balosi hammani vahimaga solmoqda. Epidemiya tarqalgan mamlakatlardan biz tomon har bir reys tahdid manbai. Ebola virusi aniqlanmagan davlatlarda ham rahbarlar zarur choralar ko'rishda radudida. Masalan, Isroilda. Bu global epidemiya. Biz boshqa mamlakatlar bilan hamkorlikda uning oldini olishga bel bog'laganmiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotidan doktor Ian Smith esa virusdan ko'ra vahima ko'proq insoniyat dushmani deb hisoblaydi. Qo'rqinch virusga qaraganda tezroq tarqaladi va ta'siri chuqurroq. Eng muhimi salomatlik. Rossiyada olimlar Ebolaga qarshi vaksina ishlab chiqilgani va sinovga tayyor ekanini bildiradi. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Amerika ovozi kundalik eshitirishlarini parabolik antenna orqali yoki internetda tinglashingiz mumkin. Hotbird sistemasida har kuni kech 8:00 da va 10:00 da efirdamiz. Qirg'izistonda Bishkekda Almaz FM da har kech 11:00 da tinglashingiz mumkin. Afg'onistonda Samangonda Shahrvon FM 8708 to'lqinlaridamiz har kuni kech 7:30 da. Amerika manzaralari telejurnalini esa Qirg'iziston janubida, xususan O'sh va Jalolobodda Keremet telekanalida har dushanba 6:30 da tomosha qilishingiz mumkin. Telejurnalimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.